Salom, namaste. 12-chi kanal bilan Hindiston o'lkasiga sayohat qilishni xohlaysizmi? U holda tayyor turing. Bugungi sayohatimiz aynan muhabbat o'lkasi sanalmish Hindistonga. Pyare hezindagi boshladik. Hindiston degan so'zni eshitganingizda ko'z oldingizga chidab bo'lmas darajadagi nochorlik, sanitariya qoidalari unutilgan ko'chalar, yo'l harakati qoidalarining mutlaqo yo'qligi va savodsizlik kelishi tabiiy. Ammo ko'p qirrali ushbu mamlakat dunyodagi iqtisodiyoti shiddat bilan rivojlanayotgan eng mashhur davlatlardan biri hamdir. Ekspertlar Hindistonning tez orada global iqtisodiy almashinuv jarayonida ishtirok etishi va bu masalada eski dunyoning ko'plab yetakchilarini ortda qoldirib ketishini taxmin qilishmoqda. Hindiston ayni vaqtda po'lat ishlab chiqarish bo'yicha xalqaro reytingda 2-chi o'rinda turadi. Ipak va teri ishlab chiqarish yo'nalishidagi yetakchilardan biri sanaladi. Yalpi ichki mahsulot ko'rsatkichlari bo'yicha bir necha yildan beri eng kuchli 10 mamlakat ro'yxatidan joy olib keladi. Ushbu mamlakatda quyosh energiyasiga oid ulkan loyihalar amalga oshirilmoqda. Hindiston odamlarining ko'z o'ngida juda yaxshi tomonga o'zgaryapti. Va'dalarga ishonadigan bo'lsak, yaqin kelajakda Hindistonda bir qismi suv ostidan o'tadigan tezyurar poyezdda ish bo'yicha safarga otlanish yoki shunchaki sayohat qilish imkoniyati paydo bo'ladi. Ushbu mega loyiha haqida bizning bugungi videorolik orqali bilib olasiz. Hindistonning temir yo'llari Osiyodagi eng yirik temir yo'l tarmog'i hisoblanadi va dunyodagi 4-chi o'rinni egallaydi. Ularning umumiy uzunligi 67 ming kilometrga teng. Tarmoq o'zida 7300 ta bekatni birlashtirgan. Temir yo'l bo'ylab 13 ming ta yo'lovchilar poyezdi harakatlanadi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, ular har kuni 23 million nafar yo'lovchini bir manzildan ikkinchisiga eltib qo'yadi. Bu poyezdga chipta olmasdan chiqib oladigan hindlarni hisobga olmaganda ham dunyodagi eng yirik yo'lovchi oqimi hisoblanadi. Yo'lovchilar oqimi poyezdlar yetishmasligi tufayli haddan tashqari kattalashib ketgan. Temir yo'ldan foydalanish arzon va qulay, ammo bu yerdagi harakat mutlaqo tartibsizdir. Kerakli yo'nalishda harakatlanish haddan tashqari qiyin. Poyezdlarning bet-ketga qachon kelishini ham bilib bo'lmaydi. Vagonlar aksariyat holatlarda odam bilan liq to'la bo'ladi. Shu sababli yo'lovchilarning bir qismi tik turgan holatda yo'lga tushadi. Hindistonda dunyodagi eng eski lokomotiv hamon qatnovlarni amalga oshiradi. 222 seriyasiga tegishli bo'lgan 222 TBG parvozi o'zining birinchi reysini 1855-yilning avgust oyida amalga oshirgan. 1908-yilda uni qatnovdan olib tashlaganlar 1997-yilga kelib, lokomotiv qayta ta'mirlangan va sayyohlik biznesida ishlash uchun yana ishga tushirilgan. Hindistonda temir yo'l masalasida katta o'zgarishlar bo'lishi kutilmoqda. Bugungi kunda Hindistonning asosiy mega loyihasi deya ta'riflanayotgan super tezlikka ega poyezdlar qatnaydigan temir yo'l tarmog'ining bir qismi suvosti tunnelidan o'tishi rejalashtirilyapti. Keling, unga doir eng qiziqarli loyihalar bilan tanishamiz. Tezyurar poyezdlar temir yo'lining Mumbai Ahmadobod tarmog'i Arabiston dengizi bo'ylab 508 kilometrgacha cho'ziladi. Temir yo'lning 460 kilometrlik qismi, boshqacharoq qilib aytganda, 92% yerdan viaduklar hamda ko'priklar yordamida ko'tariladi. Qolgan 26 kilometrlik qismi esa Tixan hamda Virar hududlarini o'zaro bog'lab turadi. Uning 7 kilometrlik bo'lagi suvosti tunnelining ichki qismidan olib o'tiladi. Tarmoq sohil bo'yi hududlarini ham qamrab oladi. Soatiga 250 km tezlik bilan harakatlanuvchi poyezd 500 km'dan uzoqroq masofani 1 soat 58 daqiqa ichida bosib o'tishga, yo'lda ikkita bekatga to'xtashga imkon beradi. Bu borada yo'lovchilar xohishiga ko'ra 12 bekatning birida tushish ham mumkin. Lokomotivlar Yaponiyaning DSATC Shinkansen tizimi bilan jihozlangan. Aerodinamika uchun o'ta zamonaviy ko'rinishdagi asosiy vagon javob beradi. Uning tashqi tomonida har qachongidan ham ko'ra hech qanday qirra ko'zga tashlanmaydi. Loyihaning ma'lum bir qismini Yaponiya moliyalashtirgan. Ular Hindistonga 50 yillik kredit taqdim etganlar. Mazkur mablag' xarajatlarning 80% ini to'liq qoplagan. Avvaliga qurilish ishlari 14.5 milliard dollarga baholangan, ammo 2020-yilda uning qiymati 19 milliard 200 millionga ko'tarildi. Qurilish ishlari boshlanishidan avval
toshproqni geofizik jihatdan tadqiq qilish zarurati paydo bo'ldi. Sababi aynan u suvosti tunnelining qurilishida bir qator muammolarni keltirib chiqarishi mumkin edi. Bu maqsadda seismik refaksiya, ya'ni to'lqinlar sinovchanligi deb nomlanadigan usuldan foydalanildi. Mazkur usul tuproq turlari haqida ma'lumotlarga ega bo'lish va plastlar chegarasigacha bo'lgan masofani aniqlashga yordam beradi. Olimlarning xavotirlari tasdiqlandi, shu sababli loyihaga o'zgartirishlar kiritildi. Hindiston quruvchilarga yerusti ko'priklarini mustahkamlash, parmalash, portlatish ishlarining o'rniga mo'rt jinslarning qulab tushishiga qarshi kurashish maqsadida tunnelni shitlar vositasida qurish talabini qo'ydi. Avvaliga Hindistonning eni 1435 mm teng keladigan ushbu loyihasini 2022 yilda foydalanishga topshirishlari aytildi. Keyinchalik ushbu muddat 2023 yilgacha cho'zildi. Bugungi kunga kelib esa qurilish ishlari 2028 yilda yakunlanishi haqidagi gap-so'zlar paydo bo'lmoqda. Ammo Limited Temir yo'l korporatsiyasi milliy operatori yangi stansiyalar yo'lning turli qismlarini qurish, biriktiriladigan hududlarda ish olib borish uchun doimiy ravishda tenderlar o'tkazib kelyapti. Shunday qilib Hindistonning texnologik mo'jizasini qurish ishlari davom etmoqda. Ikkinchi, avvalgisidan kattaroq bo'lgan futuristik loyiha, uzunligi 2000 kilometrga teng bo'lgan Hindistonni Birlashgan Arab Amirliklari bilan bog'laydigan suvosti tunnelining qurilishidir. Ushbu tunnel bo'ylab Mumbaydan Fujayraga tezrar poyezd yordamida borish va ortga qaytib kelish mumkin. Arabiston dengizidagi suvosti tunneli orqali sayohat qilish va Birlashgan Arab Amirliklariga yetib olish uchun o'rtacha 2 soat vaqt kerak bo'ladi. Hattoki innovatsiyalar va yuqori texnologiyalar masalasida yetakchi bo'lgan Arab Amirliklari ham ushbu loyihani avvaliga zamonaviy ijodkorlarning fantaziyasi mahsuli deb qabul qildi. Ammo mega loyihaning qurilishi 2018 yilda National Advisor Bureau Limited kompaniyasi tomonidan e'lon qilib yuborildi. Taqdim etilgan konseptga ko'ra, tunnel suv ostida birlashtirilgan ikkita quvurdan iborat bo'ladi. Quvurlar suzuvchi ko'chma ko'priklar bilan ushlab turiladi yoki vertikal troslar yordamida dengiz tubiga mustahkamlab qo'yiladi. Suzuvchi ko'chma ko'priklar texnologiyasi aslida yangi emas, u quruvchilar tomonidan ko'p yillardan beri amalda qo'llanib kelinadi. Ayni vaqtda mavjud bo'lgan hisob-kitoblarga ko'ra, suzuvchi tunnelning quvuri suv ostida 20 metrdan 50 metrgacha bo'lgan chuqurlikda joylashadi. Bu konstruksiyaning gipostatik muvozanatga ega bo'lishi uchun amalga oshiriladi, ya'ni suzib yurish qobiliyati 0 ga tenglashtiriladi. Buning uchun quvurlar uning atrofidagi suv bilan bitta zichlikka ega bo'lishi kerak. Shu o'rinda suv o'tkazmaslik qobiliyati va tunnelning tashqi qatlami dengiz suvi ta'siri ostida korroziyaga bardosh bera olish masalasini hal qilish barcha gidrostatik kuchlarni hisobga olish kerak ekan. Ko'priklar orasida kemalarning harakat qilish uchun yetarlicha joy qoldiriladi. Suvosti tunneli bir vaqtda bir nechta vazifalarni hal qilishga yordam beradi. Bular sayyohlar va Birlashgan Arab Amirliklariga otlangan hindistonlik ishchilarning yo'lini yaqin qilish, mamlakatlararo ikki tomonlamali savdo uchun sharoitlar yaratish, Birlashgan Arab Amirliklaridan Hindistonga, shuningdek Pokiston va Xitoyga neft hamda gaz eksportini yo'lga qo'yishdan iborat. Ushbu tunnel orqali Narmada daryosidan ichimlik suvi ham olib o'tiladi. Ko'priklar orasida Arabiston dengizi bo'ylab harakatlanadigan kemalar uchun yoqilg'i quyish stansiyalari ham barpo qilinadi. Ushbu tunnel kelgusida 21 asrning dengizdagi ipak yo'li uchun Trans-Yevro-Osiyo iqtisodiy yo'lagining qo'shimcha tarmog'iga aylanishi ham mumkin. Loyiha mualliflari suvosti tunnelining yuqori qismida nafaqat tezyurar temir yo'l, neft va suv quvurlarini barpo qilish, balki yengil avtomobillar va yuk mashinalari uchun magistral yo'l qurish mumkin degan fikrdilar. Poyezd Mumbai va Fujayra orasidagi 1826 kilometrlik masofani 2 soat ichida bosib o'tish uchun qanday tezlik bilan harakatlanishi lozim? Taxminlarga ko'ra, u soatiga 1000 kilometr tezlik bilan harakatlanadi. Bu 1954 yilda Jon Pol Stepp tomonidan boshqarilgan raketa chamasi tezligi bilan teng. Stepning natijasi bortida odam bo'lgan relsli transport vositalari orasidagi mutlaqo rekord hisoblanadi. Bir tasavvur qilib ko'ring, Hindistondan Amirlikkacha yetib olish uchun bor yo'g'i 2 soat vaqt kerak. Shunday qilib, ular qo'shni mamlakatlar hamda har kuni ishga yoki shunchaki qahva ichishga, mahalliy kafelarning tansiq taomlaridan olib kelishga borishlari ham mumkin bo'ladi.
Do'stlar, nima deb o'ylaysiz? Hattoki rikshalari ham hech qachon tez harakat qilmaydigan poyezdlari bir necha sutkaga kechikishi mumkin bo'lgan Hindiston o'z temir yo'lini tubdan isloq qilib, buyuk iqtisodiy transformatsiya jarayonini amalga oshira oladimi? Javoblaringizni izohlarda kutib qolamiz. Ko'rishguncha omon bo'ling.